Xudo xohlasa. Tarozga 65, oyoq 45. Molingiz yaxshi ekan, aka. Mayli, maydalashmasdan dangal dangal gapiraman, aka, to'g'ri kelsa bering. 64 000 so'm 10 kilo скидка siga bo'ldi, bera olasizmi? Astoydil. Dangal so'rayapman, aka. 5 bo'lsa olmayman. 5 ga qiynalamiz, aka, to'g'risida. Bering, agar to'g'ri kelsa 10 kilo скидка siga 64 000 so'mdan bo'ldi, aka. To'g'ri kelsa bering. Yaxshi qilib olma. Yana aka, sizga martabasi 5 kilo скидка bo'lsa olaman. Aka, bundoq gapda aytganingizga yuraman, rozi bo'lasizmi shunga, aka? Rozi bo'ling, aka. Assalomu alaykum, akalar. Charchamayapsizlarmi? Xudo xohlasa bugun Piskentdamiz. 64 000 so'm 5 kilo скидка siga shu molni oldik. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Yaxshi mol ekan. Baraka toping, aka. Rozi bo'ling. Shu buqamiz 640 kilo.